Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Elhamdülillah. Allah Teala'ya hamd sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e duru salavatlar, selamlar olsun. Savol bo'lgan ekan, Alloh taolo qodir qilgancha to'xtab o'tib ketamiz. Kanalimizga savol kelgan ekan. Assalomu alaykum domlalar. Mayda sugallar haqida nima deysiz? Mayda sugallar haqida ozgina ma'lumot berishingizni so'ragan. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakot. Sugallar, mayda toshmaga o'xshagan sugallar. Ular asosan qo'l, oyoq qismlari, his bezini atroflari, ya'ni tomoqlarda bo'lib qoladi. Ko'pgina bo'lib bo'ladi. Endi xo'sh, bu nimani evaziga qanday nima uchun kelib chiqish? Bular xususida men ikki ozni to'xtab o'tib ketamiz. Inson organizmida mana muzlashlik, sovib turishlik to'g'risida ma'lumotlar berganmiz. Muzdek bo'lib turish, qo'l, oyoq uchlari. U asab sistemasidan bo'lib, haligi insonni qo'l oyoqlarida muzdek holatlar kuzatilishligi. Endi xuddi shu muzdek holatlarda qonda buzilish bo'lib qoladigan bo'lsa, xudo xolasa, shunaqangi bir mayda so'ganlarni yoppa chiqib ketishligi kuzatilib qolinadi. Xo'sh, endi u mayda so'ganlar davolash uslubiyati qanday bo'ladi deydigan bo'lsa, u o'zi muzlash to'g'risida ancha temamiz bor-a, ko'p temalar. Ko'pgina temalar berganmiz. Shu paytgacha birorta bir tabibiyu, u jinkashiyu, doktori birortasi bu to'g'risida ma'lumot berolmaganda, bergan hammasiyu, hammasi noto'g'ri ma'lumotlar. Anundan, manundan. Bizdagi ma'lumotlar qayerdan qanaqa? Tochnis berilgan. Endi qondagi buzilishli ham evaziga qonni ham bir yo'l aynitib oladigan bo'lsa, haligi insonda so'ganlar ham toshib ketish holatlari kuzatilinadi. Mayda so'ganlar. Endi uni davolash uslubiyati vojib sunnatlardan bo'lib, ming dard muolajasi. Uni ham aytib o'tganmiz. 3 oy, 4 oydan o'tganda ming dard muolajasi. U mayda so'gali bolalar juda ko'proq iste'mol qiladi. 3 oy, 4 oydan o'tgandan keyin 3 oydan ko'p deymiz-ku. Yog'izi 1 yil desa ham hech qanday bir zarari bo'lmaydi. Naborot, sistemadagi yetib borolmayotgan joylarga ham chiroyli holatlarda o'zini kuchini ko'rsatadi. 3 oy, 4 oy o'tgan, 4-chi oylarga o'tganda u birdaniga to'kilib ketadi. Tushuntirdim-a? Jarayon qo'l, oyoq uchlariga borganda birdaniga mayda so'ganlar to'kilib ketadi. Endi oyoq qo'li muzda turadiganlarni birinchi, ikkinchi bosqichida to'kilmasa, uchinchi bosqichida to'kilib ketadi. Unda bir qator qizish holati ham bo'ladi-da, 42-45 gradusgacha. O'shunda birdaniga to'kilib ketadi, xudo xolasa birdaniga u narsalardan qutiladi. O'shuning uchun shu vojib sunnatlardan foydalaniladi, o'sha yoppa toshadigan mayda so'ganlardan qutilinadi. Tushunarli bo'ldimi? Sug'allarga ipaylab qo'yadi evaziga. Ip qisayib turib tushib ketadi. Yo'q. Bu mayda so'ganlar bu alohida chiqadigan so'ganlar bo'ladi-yu. Unga endi qiladigan uslubiyatlari ko'p berib o'tganmiz so'ganlar to'g'risida. Men hozir mayda so'gal to'g'risida beryapman-da, u chachala so'gal bo'ladi. U anjirda suvdan qo'yishlik, ipda siqib qo'yishlik, ertagi ta'minotlarda qisib. U narsalardan foydalansa bo'laveradi. U hali katta so'ganlar, alohida ertab yetta bo'lib qoladi-yu. Lekin asosiy holatiga o'sha mayda so'ganlarga muddat mo'lajasi. Keyin o'sha vojib sunnatlardan tinda foydalansa qutiladi. Tushuntirdimmi? Bormi yana savol? Yo'qmi savollar? Yaxshi, endi mindart muolajasida asallar ham toza bo'lsin. Qilayotgan uslubiyatlarda aytilgan narsalar o'zini o'rnida chiroyli holatlarda bajarilsin. Xudo xohlasa 100% ga 100% natija olinaveradi. Yaxshi. Savol bo'lmasa yakun qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.